kalbga kasallik yetib qoladigan bo'lsa, qalbimizni kasallantirib qo'yadigan bo'lsak, qalbimiz o'ziga yuklatilgan vazifani kamo haqquhu mukammal ado qilolmay qoladi. Xuddi qo'limiz kasallanganda og'ir yuk ko'tarolmay qolganimizdek, mahkam ushalmay qolganimiz kabi, qalbimiz ham kasallanib qolsa, qalbni vazifasi bo'lgan ishlarni kamo haqquhu o'z o'rnida bajarolmay qoladi, muhtaram aziz birodarlar. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlarini hadisi shariflarida marhamat qilib aytadilarki, ala va inna fil jasadi mudghatan. Ogoh bo'linglar ey ummatlarim, sizi jasadingizda, sizi jismingizda bir parça go'sh bor. İza salahat salahal jasadu kulluhu. Agar u sog'lom bo'lsa, butun tana sog'lom bo'ladi. Va iza fasadat, qachon o'sha bir parça go'sh nosog'lom bo'ladigan bo'lsa, kasal bo'lsa, buzilsa, butun tana buziladi. Ala va hiyal qalbu, ogoh bo'linglarki, u qalbdir degan ekanlar. Ana insonni jismidagi bir parça go'sh u qalb. Endi shu qalb agar kasallansa, ana nosog'lom bo'lsa, jasaddagi a'zolarda hammasi nosog'lom bo'ladi. Agar u sog'lom bo'lsa, jasaddagi boshqa a'zolar ham sog'lom bo'ladi deb Rasulimiz alayhi salot va salom marhamat qilgan.